Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Bu videorolik tayyorlashimizdan maqsad chorvador akalarimizga, ukalarimizga bir maslahat, yordam bir tariqasida olinyapti. Mana shu molimiz bir sutka oldin xalq tilida oqsil, yashil degan kasallik bilan og'rib qoldi. Bu endi oqsilda ham juda og'ir darajasida bo'ldi. Og'iz bo'shliqlari, tillari o'ta og'ir darajada oqsil bo'ldi. Molimiz o'ta polvon moldi. Mana bir sutkada bir 60-70 kilo вес ham tashlab qo'ydi. Endi ishtahasi bo'lmagani uchun mana iliq suvga kepakni aralashtirib suyuq qilib beryapmiz ozgina ozgina. Mana bir sutkada inshaalloh ozgina ishtaha kirib, ozgina ozgina ichyapti. Endi bu molimizni davolashda foydalanayotgan dorilarimizni ko'rsatib o'taman ozgina, bir endi maslahat, bir yordam desak tariqasida ko'rsatib o'taman. Mana shu spreydan uch mahal foydalanyapmiz. Og'iz bo'shlig'i yomon emas. Keyin mana dezi sprey. Bundan ham ozgina ozgina sepib turibmiz. Xudo inshaalloh bu anavisi zo'r, effekti zo'r. Qolgan mollarimiz ham bo'ldi. Effekti zo'r ko'rsatdi. Mana bir sutkada bir mahal ertalab o'zimiz aptekada sotadigan Perix og'zini bir marta chayqayapmiz ertalab. Keyin марганцовка. Buni iliq suvga bir kunda uch mahal chayqab turibmiz iliq suv bilan. Keyin molni ozgina shamollashlariga, immunitet ishlab turishiga Penster antibiotikdan foydalanyapmiz. Buni bir sutkada bir marta 20 grammdan, 10 gramm 10 grammdan qilyapmiz. Inshaalloh buni ham effekti zo'r. Keyin o'zimizda oddiy ромашка. Ромашка choyi. Buni ham shu qaynatib iliq suvni og'zini bir sutkada ikki marta chayqayapmiz. Inshaalloh mana bir kunda molimiz yomon emas. Ishtaha kirdi. Xudo xohlasa bir 3-4 kunda tuzalib ketadi degan umiddamiz. Qolgan mollarimiz ham xuddi mana shu yashil kasallik bilan kasallandi. Xuddi mana shu dorilardan foydalandik. Effekti yaxshi bo'ldi. Xudo xohlasa mana shu molimiz ham 4 kun oldin xuddi mana shu kasal bilan kasallandi. Mana xudo xohlasa bugun 5 kun уже yeb ichishlari zo'r. O'zini sog'lom holatiga qaytdi, yeb ichishlari zo'r. Bu videorolikni olishdan maqsad chorvador akalarimizga, ukalarimizga ozgina foydamiz tekkan bo'lsa, xursandmiz. Allohim hammani chorvasiga baraka bersin.